assalomu alaykum bugun sizlar bilan muzdekkina kuksi tayyorlaymiz birinchi go'shtimizni mayda somoncha to'g'rab soya hamda ozgina shakar bilan marinovkaga qo'yib qo'yamiz bodring pomidor ukropni mayda qilib to'g'rab idishimizga solamiz shakar tuz ozgina chesnok solib suv quyib ustidan soya hamda bir choy qoshiqda uksus solib sovutgichga jo'natamiz tovamizga ozgina yog' solib bir dona piyoz bilan go'shtimizni qovurib olamiz ozgina paprika solamiz tuzi hamda soyasi kam bo'lsa soya solib dimlab qo'yamiz go'shtimiz dimlanib yumshoq pishgunicha salatini tayyorlaymiz bodring karomni mayda qilib to'g'rab ozgina tuz bilan g'ijimlab qo'yamiz tagida suvi chiqqandan keyin suvidan ajratib ikkalasiga ham chesnok ko'kat kashnich urug'i ozgina paprika hamda qizigan yog' solib yaxshilab aralashtirib olamiz salatimiz tayyor endi tuxumlarni chaqib chiroyli qilib yupqa yupqa qilib quymoq pishirib olamiz quymoqlarimiz sovigandan keyin o'rab chiroyli qilib kesib olamiz koksi uchun tayyorlangan tayyor xamirni qaynoq suvga besh olti minut buktirib muzdek suvga chayib olamiz kosaga xamir salat go'sht tuxum hamda muzdekkina suvini solib ustiga kunjut sepib dasturxonga tortamiz muzdekkina kuksi tayyor yoqimli ishtaha